Xorazmdan chiqqan millioner. U bolaligida Mirjalol Qosimov va Anvar Soliyevlarni bilardi, xolos. Bugun uni butun O'zbekiston taniydi. Uning uchun olam faqat Xorazmdan iborat bo'lib, poytaxt nima yo, Toshkent qayerda bilmasdi. Ammo to'satdan futbol atalmish mo'jiza paydo bo'ldi va faqir oilaning kenja farzandiga dunyo eshiklarini ochdi. Jaloliddin Masharipov hayot sinovlari bilan ancha erta tanishdi. U va akasini boqish uchun otasi uzoq shaharlarda ter to'kar, tamaki olib sotgan sodda oyisi esa bir gal sudlanib ham chiqqandi. Yo'qsillik mehrga muhtoj bo'lajak yulduzni eng kerak davrda ota-onadan uzoqda tutdi. Farzandlarining kelajagini o'ylagan juft rus diyoriga jo'nab, musofirchilikning qattiq nonidan tatib ko'rishga majbur bo'ladi. Buvisi bilan yashay boshlagan Jalol ularni sog'inar, o'ylagani sari zerikardi. Bolakay shunaqa paytlarda o'zini futbol bilan chalg'itdi. Toshkentga ko'chish. 5-chi sinfda o'qib yurgan kezlari internet jamoasi bilan Jizzaxdagi turnirga bordi. O'rtog'i Jamshid Iskandarov bilan birga Paxtakor skautlarning nishoniga tushib qolgan Jaloliddin poytaxtga ko'chib o'tdi. Bu Masharipovlar oilasi uchun kutilmagan va quvonchli voqea edi. Ammo hayot faqat baxtli kunlardan iborat emas. Unda muvaffaqiyatga erishish uchun taqdirning sinovlarini yengish kerak edi. Qiyin kunlar. Jaloliddin uchun chinakam imtihon 18 yoshida Paxtakorning o'rinbosarlari jamoasiga olinmaganidan keyin boshlandi. O'shanda murabbiylar Masharipovdan futbolchi chiqishiga ishonishmagandi. Yarim himoyachi bu vaziyatda futboldan ketish haqida ham o'ylab ko'rgandi. Chunki ortiq hech kimga kerak bo'lmay qolgan. Ammo barchasini tushundi va undan voz kechganlarga zo'rroq ekanini isbotlash uchun harakat boshladi. Dastlab Jizzaxning G'alla oroli bilan kelishdi. Biroq yoshlar terma jamoasi ustozi Ahmadjon Musayevning maslahati bilan poytaxtga qaytib, Mochinov boshchiligidagi Oqtepaga o'tdi. Birinchi ligada o'ynab yurgan paytlari jamoadoshlari bilan ijarada yashar, uyining ahvoli juda yomon holatda bo'lib, kalamushlardan muntazam ravishda himoyalanishga majbur edilar. U barchasiga chidadi, barchasini yengdi. Paxtakor uni qaytardi. Vaqt o'tishi bilan Jaloliddinning klubdagi o'rni mustahkamlanib boraverdi. Bu orada terma jamoa yetakchisi bo'lib legionerga aylandi. 10 yil muqaddam Jaloliddinning ovqatlanish uchun pul topa olmagan vaqtlari ham bo'lgandi. Bugun esa u million dollari bor. Oramizda bugun ishlari yurishmayotgan kishilar yetarlicha. Agar siz o'zingizni omadsiz deb hisoblasangiz, 18 yoshida murabbiylarning sendan futbolchi chiqmaydi qabilidagi gapini eshitgan Jaloliddinni esling. U to'xtab qolmadi. O'z ustida ishlashda davom etdi. Yumaloq to'pga borini berdi. Natija esa o'rtada. Muallif Faxriddin Roziyev, matnni Jaloliddin Xalilov o'qidi. Paxtakorchilar og'mana bu golchi qancha kutgan edi Jaloliddin Masharipovdan super gol super zarba mana shu gol uchun shuncha daqiqa kutishga arzirmidi arzirdi arzir edi Jaloliddin Masharipov super hujumni super gol bilan yakunladi Masharipov zarba yo'llayapti Jalol. Oh, qanday gol!
عبد العزيز كملها عبد العزيز فرصة حاول شباب الأهلي في هذه اللحظات Затеев. Топ Джарима Дончаси чыга. Деп. Зарба гол. Гол, гол, гол. Жалалетдин Машарипов. 0-3. Жалалетдин Манкуверде авлонидан. Жалалетдин Машариповга гол уриш насиб кылмоқчы.